Shanghai hamkorlik tashkilotida O'zbekistonning manfaatlari. Birinchi navbatda biz nima yutamiz? Ikkinchi navbatda bu tashkilot nima yutadi? Endi G'ayrat Xo'ja, biz boshqa mamlakatlarni tanqid qilishimizda asosiy maqsad u ularni haligi yomon ko'rsatish emas. Yo'q, albatta. Ularni orqasida turgan mantiq, ularni orqasida hikmat nima bor, qanday hikmat borligini tushunishga harakat qilish. Agar buni to'g'ri tushunsak, bu hikmat nimadaligini bilsak, keyin biz ham shu hikmatni qabul qila olamizmi yo'qmi? Ularni qadriyati qanaqa, mohiyati qanaqa, uni tushunib olishga harakat qilamiz. Shuning uchun biz bu masalaga to'xtab o'tdik. Endi O'zbekistonni manfaati qanday deb qaraydigan bo'lsak, birinchidan yana bir marta e'tibor beraman, 96-2001-yilga qaraylik. 96-yilda bizda hali ham o'sha O'zbekiston Islom harakati bizga qattiq bir tafovut, kechirasiz, bir tahdid solayotgan Afg'oniston orqali bir tashkilot edi. Mana bugungi kunda shu bormi tahdid? Yo'q. Umuman deyarli yo'qqa chiqarilgan. Bor deb gipotetik tahdidga aylandi. Ya'ni biz bu tashkilotga kirib nimaga erishdik? Agar moliyaviy imkoniyatimiz bo'lmaganda edi, Xitoy kreditlari va Xitoy yordami bilan infrastruktura, biz na separatizmni, na terrorizmni va na radikalizmni oldini olgan bo'lardik. Bu uchchala izm hammasi kambag'allikdan, yomon boshqaruvdan kelib chiqadi. Demakki, bu qo'shimcha chetdan moliyalashdan. Albatta, albatta. O'sha endi uni tagida turgan botqoq. Shunga ehtiyojing bo'ladi, ya'ni pulga ehtiyoj bo'lib turgan. Tagida turgan haligi pochva deydi, tuproq aynan shu kambag'allik va noto'g'ri boshqaruv. Endi aynan shu Shanghai taraqqiyot tashkilotiga hamkorlik tashkilotiga biz a'zo bo'lishimizdan maqsad bizni ichki va tashqi siyosatimiz borgan sari balanslashib bordi. Va biz ham Washington konsensusidan, ham Xitoy taklif qilgan haligi turli loyihalardan baravariga bir manfaat topishga harakat qildik. Eng muhimi, biz O'zbekistonga katta miqdorlarda investitsiya kiritishga va bu investitsiyalarda mana bugungi kunda O'zbekistonning qiyofasini butunlay o'zgarishga erishdik va radikalizm, separatizmga qarshi bizda katta kurash olib borildi. Bu degani bu narsalar bundan yo'q ketdi emas. Agar yanaki o'sha zamin paydo bo'lsa, bu doim boshini ko'taradigan uch kallali ajdarho. Shuning uchun ham biz bu tashkilotda borgan sari manfaatimizni ko'zlab boraveramiz va qudratli mamlakatlar imkoniyatlari va o'zaro ziddiyatlardan ham foydalanib boramiz. Endi lekin faqat ularning gapiga, ularning og'ziga qarab o'tiramiz degan emas. Albatta. O'zbekiston bir nechta tashabbuslarni Shanghai hamkorlik tashkiloti miqyosida kiritgan. Birinchi navbatda Afg'onistonni teng huquqli raqib emas, teng huquqli hamkor deb qarash g'oyasi O'zbekistonga tegishli bo'lgan va Afg'onistonni Shanghai hamkorlik tashkiloti doirasiga kiritish va u Afg'onistonni potensialdan foydalanish va uni har tomonlama haligi rivojlanishga intilishi bu O'zbekistonni eng katta bir haligi xususan Shavkat Mirziyoyevni haligi nima bergan tashabbuslaridan bittasi. Ikkinchi tomoni mintaqada o'sha aynan milliy etelik milliy va umum insoniy qadriyatlarni rivojlantirish ham va ekologiya zarar keltirishni minimallashtirishni ham tashabbuslari hammasi O'zbekistonga tegishli. Buni SHT bu doirasida ko'p marta bizning prezidentimiz aytib o'tganlar va sportni rivojlantirish bir nechta tashabbuslari bizga tegishli bo'lgan. Endi buni haligi xo'p nima bo'pti deyish mumkin. Yo'q, buni orqasida juda ham katta ma'naviyat qadriyat turibdiki, eng birinchisi bu xuddi siz aytgan muloqot. Muloqotni orqasidan taraqqiyot. Endi muloqotni orqasida nima turdi? Bir-birini anglash, bir-birini tushunish. Nima bilan tushunasiz? Ma'naviy aloqalar, sport aloqalari bilan, madaniy aloqalar va sport aloqalari bilan tushunasiz. Bir-biriga ishonch shu orqali keladi va turizm bilan keladi. Bu ham O'zbekistonning katta bir haligi tashabbuslaridan biri. Ya'ni bir-birimizga ishonimiz kerak. U quruq so'z bo'lib qoladi. Agarki odamlar bir-biriga borib, bir-birini ko'rib, tushunib, muloqotda bo'lmasa va uni orqasidan savdo kirib keladi. Savdo degani investitsiyalar kirib keladi degani. Shuning uchun bu juda ham ko'p qirrali narsalar. Ko'rinishidan soddagina oddiy bo'lgan bilan, lekin orqasida haligi bu ham boyaga aytganimdek 5 yillik, 10 yillik emas, 50 100 yillik haligi taraqqiyotga, istiqbolga qarashimiz kerak. Endi Shanghai hamkorlik tashkiloti nimani yutadi O'zbekiston uning a'zoligidan? Endi qarang, Markaziy Osiyoda
agar o'zini qaraydigan bo'lsak, bugungi kunda 100 milliondan ortiq aholi bor Afg'oniston ham qo'shganda. Shuni 3dan 1 O'zbekistonda. Birinchidan, ikkinchidan O'zbekistonni geografik joylashuviga qaraydigan bo'lsangiz, Markaziy Osiyoning qoq o'rtasidamiz, bizni chetlab o'tib aytadi, bizni chetlab o'tib murodingga yeta olmaysan deydi-ku. Bizni chetlab o'tib Kaspiyga chiqish yoki Eronga chiqish, Afg'onistonga chiqish ancha murakkab masala. Demak, transport logistik maqsadlarida O'zbekiston juda ham muhim. Aholisini nufuzi tufayli bu hududda tinchlik bo'lishiga O'zbekistonning roli juda ham katta va O'zbekistonning harbiy potensiali ham bu yerda juda katta. Markaziy Osiyoda birinchi. Bu yerda juda katta rol o'ynaydi. Shuning uchun ham O'zbekistonni ichki va tashqi siyosatiga hamma juda ehtiyotkorlik bilan qaraydi va O'zbekistonni ovozi bilan hisoblashga majbur. Lekin mana endi biz SHHTga a'zoligimizdan to'liq foydalana olyapmizmi? Xususan savdo yo'nalishida. Savdo yo'nalishida investitsiyalar va eng katta masala logistikada. Biz haligacha va'da qilingan shu yo'l o'tmayapti deb shu O'zbekistonda yoki biz bilmaydigan narsalar bor mana bularga. Mana shu Xitoydan Yevropaga o'tadigan yo'l endi hozir mana temir yo'l qurilishi haqida gap boryapti, o'sha Xitoy, Qirg'iziston, O'zbekiston haqida. Lekin bu yerda boshqa yana bir tahlilchilarning fikrini eshitib qolamizki, bu yerda Markaziy Osiyoda ichki rashk ham bor degan fikrlarni eshitib qolamiz. Endi rashk deb ayta olmayman, raqobat bor. Raqobat bor. Masalan, tasavvur qiling, Qozog'iston albatta Xitoy bilan muloqot yuritganda demak, sharqdan g'arbga yuradigan, g'arbdan sharqqa yuradigan barcha haligi transport logistika yo'llarini o'zini hududidan o'tishini xohlaydi. Biz o'zimizni hududimizdan o'tishimiz kerak, lekin biz aytmaymiz, Qozog'istonni chetlab o'tib bizdan yurgini. Lekin shunday loyihalar borki, ham Qozog'istondan ham O'zbekistondan o'tib hammaga haligi barobar foyda keltirishi mumkin. Lekin endi bu masalaga faqatgina biz o'zimiz nuqtai nazar va Xitoy nuqtai nazaridan, chunki politika degan ham eng katta haligi bu yo'ldan yuk tashiydigan ham Xitoy bo'ladi. Tabiiy. Ikki tomonga. Dunyo fabrikasi bo'lgandan keyin. Ha, dunyo fabrikasi bo'lgandan keyin. Endi qarang, Xitoy nuqtai nazarini qarasak. Xitoyga bitta mamlakat bilan kelish osonmi yoki 3 ta 4 ta mamlakat bilan? Bitta albatta. Shuning uchun Xitoy ham o'ylab turadi bunaqa narsalarda haligi. Bir. Ikkinchi tomoni aytaylik, bugun Qirg'izistonni prezident kelsa-da, kelinglar buni qilamiz, ertaga haligi shunday qilaylik biz shimoliy hududlarimizdan Qozog'istonga chiqamiz, Qozog'istondan Kaspiyga chiqamiz desa. Ertasiga biza borsak-da, kelinglar haligi biz Qirg'iziston bilan o'zimizga chiqaylik, bizdan keyin Turkmanistonga chiqib, Alg'ostonga chiqib, Pokistonga chiqish mumkin desak. Qozog'iston bo'lsa, nima qasan ularni qo'y, ketishdan tepadan yuringlar bittada desa, ular hayron qoladi, nimaga sizlar avvalgi kelishib olib bizga kelmaysizlar? Nimaga sizlar bir-biri bilan raqobat qilasizlar, bir-birlar bilan kelishish o'rniga degan tabiiy savol ulardan tug'iladi. Ya'ni eng katta muammo bizni ichki va tashqi siyosatimizda asosan prioritetlarni to'g'ri qo'yilmaganlik va bu prioritetlarga biz qo'shni mamlakatlarni hali haligi nima deydi, singdirmaganimiz, ularni ko'ndirmaganimiz. Eng katta muammom shu yerda. Endi biz shu paytgacha to'g'risini aytsam, ko'proq ichki muammolarga haligi berilib qolgandik tashqi siyosatda, lekin mana shu haligi bu juda ham katta, o'sha siz aytgan mana hozir Qirg'iziston orqali o'tayotgan temir yo'l. Men aminmanki, agar O'zbekistonni tashqi ishlar vazirligidami yoki O'zbekiston temir yo'llarini ichidami bitta strategik mutaxassis bo'lib turib, unga kuch berib turib, butun imkoniyat berib turib, faqat shu ish bilan shug'ullanadiganda bu loyiha 15 yil oldin ishga tushib ketgan bo'ladi. Agar shunga shu bilan jiddiy shug'ullanganda, jiddiy shug'ullanganda, ertaga kech shug'ullanganda 15-20 yil oldin shu loyiha ishga tushib ketgan bo'lardi. Abdulla, bu bizga ustuvor yo'nalish bo'lish kerak emasmi? Albatta, ustuvor bo'ladi. Lekin aytayapman-ku sizga, buni ko'ra bilish, strategik muloqot qilish, strategik prioritetlarni to'g'ri belgilash bitta katta san'at. Bunga ham o'rganib boriladi. Endi o'ylaymanki, shuning uchun ham strategik islohotlar agentligi tashkil qilingan. Ya'ni mana shunday g'oyalarni berib borish kerak, chunki bugungi dunyo, bu global dunyo bugun lokal yopilib olib hech narsaga erishmaysan. Hech kim Shimoliy Koreyani xohlamaydi. Demak, shunday ekan, yoningda endi to'g'ri bu katta siyosat, ayrim ekspertlarimiz aytishadi, Xitoydan ehtiyot bo'lish kerak. Gaplarda jon bor. O'z umuman hammadan ehtiyot bo'lish kerak. O'zingdan boshqa hammadan ehtiyot bo'lish kerak, chunki hamma o'z manfaatlari tomon tortib ketadi. Mana shu birgina Markaziy Osiyo 5 musht bo'ladigan, ya'ni 5 tasi birlashib musht bo'ladigan hudud hamki bir-biri bilan o'sha yo'llar bo'yicha raqobatga kirishib turganda boshqalardan nima kuchi mumkin? Lekin
yoningda mana shunday katta Xitoy turganda bundan foydalanish kerak. Agar butun dunyo uni mahsulotlariga ehtiyoji bo'lsa. Va bugun dengizlarda tinchlik emas, Abdulla aka. Bugun dengizlar tinchlik emas. Bu shu buyuk kashfiyotlar davridan keyin dengizlar eng asosiy savdo yo'li bo'lsa, bugun u yana qit'a ichiga ko'chyapti. Qit'a ichiga ko'chganda Markaziy Osiyo bu eng bir jozibali hududki, chunki Xitoydan tekisiga kerakli joyga o'tib ketish mumkin. Demak, bundan foydalanish kerak. Albatta.